Bizde Sovet davridan boshlab olib qarasangiz, Adil Kadirov bo'lgan. Va hozirgi kunda HR deganda, ya'ni xodimlar bilan ishlash bo'limi deganda Adil Kadirov deydi. Xodimlar bilan ishlash bo'limi bu strategik bo'limlardan biri hisoblanadi. Yaponiyadan men qaytganimda Procter & Gamble kompaniyasining distributors kompaniyasida HR menejer bo'lib ishlaganman. Mahalliy bizneslarga HR sohasida trening va konsalting xizmatlarini ham ko'rsatamiz. Men o'ylayman, HR juda ham yaxshi psixolog bo'lishi kerak. Performance manager degan tushuncha bor ekan. Shu haqida fikringiz qanday? Nimani qilishadi? Biz nimani tekshirsak, nimaga baho bersak, nimani nazorat qilsak, o'shani qilishadi deydi. HR bo'limi bu xodimni ishdan bo'shatishga ichki qoida bo'yicha haqli bo'ladi. O'zingiz nechta xodimni bo'shatgansiz? HR sohasida ishlaydigan, HR sohasini yaxshi biladigan mutaxassislar juda kam, ya'ni qo'lda sanoqli bo'lsa bo'ladi. O'zingizga raqobatdosh kim deb o'ylaysiz O'zbekistonda HR bo'yicha? 100 ta odamga bitta HR hisoblanadi. Assalomu alaykum. Bugun HR va Islom akademiyasi bo'yicha mutaxassis Kozimxon To'rayev bilan intervyu bo'ladi. Assalomu alaykum Kozimxon aka, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Avvalambor taklif qilganingiz uchun minnatdormiz, rahmat. İlk savolimiz o'zingiz haqingizda bo'ladi. Umuman bu sohadagi faoliyatingiz haqida gapirib bersangiz. Men ismim Kozimxon. Men ko'p yillar davomida biznes boshqaruv sohasida o'qiganman. Bir yil davomida Amerikada tahsil olganman, biznes boshqaruv yo'nalishi bo'yicha. Keyin Yaponiyada MBA qilganmiz. Yaponiyada ham shu Yaponiyani management sistemasi bo'yicha ilmiy ish qilganman. Va ko'p yillar davomida men Islom taraqqiyot bankida faoliyat yurgizganman. Ilk avval HR bo'limida va so'ng investitsiya bo'limida. Ya'ni men hozir soham HR sohasi va Islom moliyasi. Va o'zimni tajribam davomida O'zbekistonda men Procter & Gamble distributors kompaniyasida HR menejer bo'lib ishlaganman. 3 ta mamlakatga mas'ul bo'lganman. Hozirda endi Qadriyatlar akademiyasini tashkil qildik va mahalliy tadbirkorlarimizga management, ya'ni HR sohasidan, Islom moliyasidan, sherikchilik, shaxsiy rivojlanish va qadriyatlarga asoslangan liderlik yo'nalishlarida trening va konsalting faoliyatlarini, xizmatlarini ko'rsatib kelamiz. O'zbekistonga HR nima uchun kerak deb o'ylaysiz? Ba'zi insonlarimiz adil kadr lavozimi ishlatganda ham bir xil deb o'ylashadi lavozimni. Shuni farqlar haqida tushuntirib bera olasizmi? Xo'p. O'zi HR deganda, ya'ni human resource management, tarjima qilsangiz, kadrlar bilan ishlash bo'limi, ya'ni insonlar bilan ishlash bo'limi, xodimlar bilan. Bizda Sovet davridan boshlab olib qarasangiz, adil kadrov bo'lgan, ya'ni ularning asosiy faoliyati shu davlatda qonunchiligida talab qilingan faoliyatlar bilan ishlash, ya'ni qonunchilik talab qilgan faoliyat bilan ishlash, xodimlar bilan, misol uchun, ishga olishda ularni rasmiy ishga olish, arizasini yozdirish, oylik berayotganda o'sha vedomostga qo'l qo'ydirib oylikni berish, bo'shatayotganda ariza bilan bo'shatish, ya'ni qonunchilikda talab qilingan faoliyatlar bilan asosan shug'ullanishgan. Va hozirgi kunda HR deganda, ya'ni xodimlar bilan ishlash bo'limi deganda ba'zi odamlarda shunaqa tushuncha bor, ya'ni bu adil kadr deydi, ya'ni deal processor bilan shug'ullanadigan bo'lim deb tushunishadi. Lekin bu juda ham to'g'ri tushuncha emas. Nimaga desangiz, dunyo tajribasiga qarasangiz, Amerika, Yevropaga, misol uchun, Yaponiyalarga qarasangiz, xodimlar bilan ishlash bo'limi bu strategik bo'limlardan biri hisoblanadi. Nimaga? Chunki har qanday kompaniyada, har qanaqa sohada xodimlarni kelib sizni kompaniyangizda maksimal darajada foyda keltirishi uchun, samarali ishlashi uchun, u xodim o'zini ishini sevib qilishi uchun va ishida yuqori natijalarni ko'rsatishi uchun va u ishida xohlab, ya'ni motivatsiyasini yuqori darajada bo'lib ishlashi uchun HR bo'limi to'g'ridan-to'g'ri mas'ul hisoblanadi. Ya'ni hozirgi zamonaviy tilda aytganda HR bo'limi shu to'g'ri xodimlarni topish, to'g'ri xodimni kelganda sizni kompaniyangizda tezda moslashishi, uni adaptatsiya tizimi yo'lga qo'yilgan bo'lishi va kelgan xodimlarga to'g'ri rejalar qo'yilishi, ya'ni KPI tizimini to'g'ri ishlashi. Undan keyin bu xodimga umumiy qo'yiladigan rejalar, bu xodimni qanchalik siz kutganchalik natija beryapti yoki bermayapti, o'sha narsani ham HR bo'limi qiladi. Bu xodimga, misol uchun, to'g'ri maosh berilishi, bu xodimni motivatsiyasini yuqori darajada saqlab turishi, xodimga beriladigan maosh va imtiyozlar tizimi to'g'ri yo'lga qo'yilganligi va xodimni kerak bo'lganda professional va shaxsiy rivojlanishida HR bo'limini roli juda ham katta. Va
oxir oqibat bu xodim qanchadir muddat o'tgandan keyin bu kompaniyadan ayrilaman desa, HR bo'limi shu xodimni to'g'ri chiqib ketishini ta'minlashga ham HR bo'limi mas'ul bo'ladi. Ya'ni HR ni qiladigan ishlari juda ham ko'p. U qog'oz, ya'ni davlatni talab qilgan doirada ishlashi bu HR bo'limining juda bir kichkina bir qismi hisoblanadi. U ham kerak narsa. Lekin xalqaro standartlarga javob beruvchi HR deganda hali aytganimizdek bu HR funksiyasi juda ham ko'p hisoblanadi. Nima deb o'ylaysiz, Qozimxon aka, adil kadr so'zi yoki lavozimini HR bosib keta oladimi? Yo'q bo'lib ketadimi? Men o'ylayman, hozir mana misol uchun 5 yil, 10 yil oldingi qarasangiz, HR degan so'zni hech kim bilmasdi ham, bu narsani hech kim tushunmasdi ham. Ya'ni faqatgina odamlarni ongida faqat adil kadr degan narsa tushunilardi. O'sha adil kadr degani o'sha bir xonada o'tirib faqatgina qog'ozbozlik bilan shug'ullanadigan, arizani yozib oladigan, ariza bilan bo'shatadigan odamni tushunilardi, lekin aytganimdek bu dela prezidentsiyasi, ya'ni administrativ ish bilan shug'ullanishi HR bo'limini, ya'ni juda ham bir kichkina qismini tashkil qiladi va o'ylayman, keyinchalik odamlar tushunib yetishadi. Hozir ham uje HR degan soha rivojlanib boryapti, odamlar tushunishyapti, shu HR funksiyasi faqatgina qog'ozbozlik bilan shug'ullanish emas, umuman kadrlar bilan ishlash, to'g'ri kadrlarni ishga olish, ularni misol uchun motivatsiyasini oshirish, xodimlarni misol uchun bu kompaniyada sodiq bo'lib ko'p yillar ishlashiga yordam berishga bu kadrlar bo'limi, ya'ni HR bo'limi mas'ulligini tushunib yetishyapti. Men o'ylayman, kelajakda bu narsa davom etadi. O'zingiz HR yo'nalishi bo'yicha qaysi korxonalarda faoliyat yuritgansiz yoki yuritish niyatingiz bor? Yaponiyada men qaytganimda Procter & Gamble kompaniyasining distributors kompaniyasida HR menejer bo'lib ishlaganman. Boshida kirganimizda men HR oddiy mutaxassis bo'lib, keyin qisqa muddatdan keyin men HR direktor pozitsiyasida ishlaganman. 3 ta mamlakatga a'zo edim, ya'ni mas'ul edim. O'zbekiston, Tojikiston va Turkmanistonga 400 ga yaqin ishchi bor edi u distributors kompaniyada. Biz asosan Procter & Gamble asosiy glavniy ofisdan olingan protseduralar bilan, ya'ni qoidalar bo'yicha ishlardik. O'sha yerda men 3 yil ishlaganman, juda ham yaxshi tajriba bo'lgan men uchun. Va undan tashqari Westminster universitetida men darsam berdim. O'sha xodimlarni boshqarish, ya'ni HR sohasi bo'yicha. Undan keyin 2012-yil men Islom taraqqiyot bankiga borganimda, o'sha Islom bankida HR sohasida, HR bo'limida ishladim. Asosiy qilgan ishlarim direktor menejer pozitsiyasiga qabul qilish, ya'ni recruiting deydi, recruiting bilan shug'ullanish va undan tashqari shu recruiting sohasini takomillashtirishda men proyekt menejer bo'lib ishladim. Tajribalarim shulardan iborat. Undan tashqari men mahalliy bizneslarga HR sohasida trening va konsalting xizmatlarini ham ko'rsatamiz. Men o'zim ilgari Saudiya ketishdan oldin Korzinka bilan ishlaganman. Korzinkada ichki nizomlarni yozishga va magazinlarni boshqarishda ichki nizom protseduralarini yozishga yordam berganman. Ya'ni shunaqa mahalliy kompaniyalar bilan HR sohasida ham konsalting trening xizmatlarini ko'rsatib kelamiz. HR psixolog bo'lish kerakmi? Ha, men o'ylayman, HR juda ham yaxshi psixolog bo'lish kerak. Nimaga desangiz, chunki bu asosan xodimlar bilan ishlash. Bu biz bilamizki, turli tuman insonlar bor. Bitta odamni xarakteri ikkinchi odamga to'g'ri kelmaydi. Va biror bir odamni motivatsiya qiladigan biror bir instrumentni topsangiz, u ikkinchi odamga to'g'ri kelmasligi mumkin. Shuning uchun men o'ylayman, HR xodimlari juda ham yaxshi psixolog bo'lish kerak. Odamlar bilan yaxshi chiqib ketadigan, odamlarni tilini topadigan, odamlarni ruhlantira oladigan, odamlarni ba'zi paytda bilamiz, har xil holatlar bor. Ba'zi odamlarni shaxsiy hayotidagi muammolar tufayli ham u o'zini ishida ta'sir qilishi mumkin. Ana endi HR xodimi shunaqa xodimlar bilan, ya'ni to'g'ri ishlab, o'zini to'g'ri haldagi insonlar bilan til topa olish mahoratini ishlatgan holatda bu odamni ruhlantirish kerak, bu odamni muammosini yechishga yordam berish kerak. Ijob bo'lmaganda o'sha haldagi psixologik tarafdan yordam berish kerak odamni, xodimni ruhlantirish uchun va o'sha muammosi buni ishiga ta'sir qilmasligi uchun. Outsource nima degani? Outsource degani hozir demak, ba'zi kompaniyani faoliyatlarini boshqa kompaniyalarga, tashqaridagi uchinchi tarafga berish degan ma'noda keladi.
Hozir kompaniyalarning ko'pi ham o'sha outsource bilan shug'ullanishadi. Nimaga desangiz, o'zini ishini yaxshi qila oladigan shu biror bir yo'nalishi yaxshi mutaxassisi bo'lgan kompaniyalar o'sha ishni tizimli ravishda tezroq, arzonroq qilishi mumkin. Va bu sizni ichki xarajatlaringizni, ya'ni kompaniyani yurgizishdagi operatsion xarajatlarni kamaytirishga yordam beradi. Demak, HR bilan bir xil yo'nalishda bajara oladi, shundaymi? Ha, HR sohasini ham, HR ba'zi funksiyalarini ham outsource ga berish mumkin. Bu ko'p so'raladigan savollardan biri, ya'ni qaysi funksiyalarni HR misol uchun outsource qilishi mumkin? Degan bo'lsangiz, hozir mana misol uchun Jobo ga o'xshagan recruiting bilan shug'ullanadigan agentstvalar ko'payib bormoqda. Va bu narsa misol uchun mani o'zimni kompaniyam bo'ladigan bo'lsa, o'zim e'lon berib, har bitta kandidat bilan o'zim gaplashib, o'zim ularni saralab, to'g'ri, noto'g'riligini vaqt ketkazib, pul ketkazib nima qilganimdan ko'ra, shu ish bilan shug'ullanganimdan ko'ra, misol uchun Jobo ga o'xshagan agentstvalarga agar bu narsa outsource qilinsa, berilsa, misol uchun sizlar chunki o'zingizlarni bazangizda bor, nima qilishingiz mumkin, to'g'ri kandidatni topishingiz mumkin. Men faqatgina qo'ygan talablarni berishim mumkin. Shunaqa misol uchun oliy ma'lumotli bo'lsin, shunaqa yil ishlagan bo'lsin, shu sohada yaxshi mutaxassis bo'lsin degan talablarni qo'ysam, sizlar o'sha narsani mendan yaxshiroq qila olasizlar. O'sha narsani tezroq qila olasizlar. O'shaning uchun o'sha misol uchun recruitmentni outsource qilish mumkin. Yana qaysi sohalarni outsource qilish mumkin desangiz, HR da misol uchun ba'zi kompaniyalar oyliklarni chiqarishda oyliklarni hisoblash outsource qilish mumkin. Nimaga? Chunki bu ham ko'p vaqt talab qiladigan. Siz o'zingiz bitta ikkita alohida xodim faqatgina oylik hisoblashni bergandan ko'ra, siz misol uchun o'sha ish bilan shug'ullanadigan kompaniyalarga bu narsani outsource qilishingiz mumkin. Ya'ni tinglovchilarimizga yana osonroq bo'lish uchun hozir bilamizki, ko'p kompaniyalar o'zini buxgalteriyasini, hisob-kitobini misol uchun tashqaridagi kompaniyalarga outsource qilib berishadi va bu narsa ularga arzonroq ham tushadi va qonunchilikni hamma o'zgarishlarini bittadan o'zligi bilib o'sha narsani tatbiq qilgandan ko'ra, u kompaniya buxgalteriya bilan buxgalterlik xizmatlar bilan shug'ullanadigan kompaniya u narsani yaxshiroq va tezroq qilib beradi. Shu narsani HR ham ba'zi sohalarni outsource qilish mumkin bo'ladi. Performance manager degan tushuncha bor ekan. Shu haqida fikringiz qanday? Okay. HR yana bitta asosiy funksiyalardan biri performance management deydi. Performance management degani o'sha xodimni faoliyatini boshqarish. Misol uchun mana biror bir xodimni ishga olganingizdan keyin u lavozim yo'riqnomasida nima ish qilishni berasiz xodimga. Misol uchun u xodim agar sotuvchi bo'lsa, sotish, mijozlar bilan yaxshi ishlash, sotuvni oshirish, klientlar sonini oshirish va hokazo uni lavozim yo'riqnomasida berilgan vazifalari bo'ladi. Endi bu xodim olgan xodimingiz shu lavozim yo'riqnomasida ko'rsatilgan darajada va u shu berilgan vazifalarni sifatli bajara olayaptimi yo'qmi? O'sha narsani performance management nimasi funksiyasi sizga aniqlab beradi. Ya'ni shunaqa narsa borki, shuncha HR professionallar aytadi bu narsani. Siz deydi, xodimlaringiz deydi, sizni xohlagan narsani qilishmaydi deydi. Ya'ni bu lavozim yo'riqnomasida yozilgan narsani mukammal bajarishmaydi. Faqatgina siz deydi, nazorat qiladigan va o'lchaydigan, baho beradigan narsangizgina qilishadi deydi. Ya'ni biz xodimlarimizdan ko'p narsani xolashimiz mumkin, lekin haqiqatda ular biz xolayotgan narsani qilishadimi? Yo'q. Nimani qilishadi? Biz nimani tekshirsak, nimaga baho bersak, nimani nazorat qilsak, o'shani qilishadi deydi. Performance management degani ham bunda olib qarasa, oddiy tilda shu, ya'ni xodimlarga berilgan vazifani qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri bajarilayotganini, ya'ni nima qilish, o'lchash, baholash degani. Demak, HR rahbarlariga qaysidir ma'noda yordamchi lavozimda faoliyat yuritishar ekan, shundaymi? Ha, ya'ni HR funksiyasini asosiy vazifalaridan biri katta kompaniya bo'lsa, demak, HR bo'limida alohida performance management bilan shug'ullanadigan xodimlar bor. Ya'ni xodimlarga yilda boshda beriladigan rejalar bor va u rejalarni qanaqa bajarish kerak, qanaqa sifatda bajarish kerak, qanaqa ko'rsatishda bajarish kerak, o'shalarni yilda boshda misol uchun ko'rsatiladi va yilning oxirida demak, HR xodimi o'sha bo'lim boshlig'i bilan birgalikda nima qilishadi? O'sha xodimni baholashadi. O'sha narsani performance management deydi. Rahmat. Bizda obunachilarimizdan savollar kelgan. Birinchi savolimiz: Assalomu alaykum. Agar intervyu bo'lsa, menda bitta savol bor edi. HR xodimni ishdan bo'shata oladimi?
degan savol beribdi. Yaxshi savol. Ba'zi kompaniyalarda HR bo'limiga yoki HR menejerga beriladigan qanaqadir vakolatlar bor. Misol uchun HR bo'limi ichki qoida qilishi mumkin. Oddiy misolda aytsak, aytish mumkinki, kimdir, misol uchun, tizimli ravishda, ya'ni har doim kechga qoladigan bo'lsa, u xodimga, misol uchun, har doim deganda endi uni ham to'g'ri obyektiv o'lchov asosida ko'rsatish kerak. Aytaylik, misol uchun, bir oyda 5 va undan ko'p marta kech qoladigan bo'lsa yoki 10 marta kech qoladigan bo'lsa, bu narsa misol uchun 3 oy davomida qaytariladigan bo'lsa, demak bu ish bu xodimni ishdan bo'shatiladi degan ichki qoida bor. Hamma narsa yangi kelgan xodim ham bu narsani o'qigan, ko'rgan, tanishib chiqqan, rozi bo'lgan shu qoida bo'yicha ishlashga. Va endi kimdir misol uchun kechga qoladigan bo'lsa, HR menejeri yoki HR bo'limi bu xodimni ishdan bo'shatishga ichki qoida bo'yicha nima bo'ladi? Haqli bo'ladi. Va bu narsa hammaga tegishli bo'ladi. Bu xodim misol uchun HR bo'limida ishlamayotgan bo'lsa ham. Endi HR ga berilgan vakolatlar asosida bu narsani ha yoki yo'q deyish mumkin. Va albatta HR menejeri o'zini qo'l ostidagi HR bo'limidagi ba'zi xodimlarni bo'shatish mumkin bo'ladi. Endi boshqa xodimlarni bo'shatish mumkinmi deganda, demak, bo'shatishga asoslangan holatda biror bir sabab bo'lsa, u narsani, demak, o'sha bo'lim rahbariga kiritish mumkin va ya'ni obyektiv asoslarga asosan bu xodimni ishdan bo'shatishimiz kerak deb nima qilish mumkin, bo'shatish mumkin. Yoki uni teskarisi ham bo'lishi mumkin. Ba'zi holatlarda bo'lim boshlig'i aytsa, misol uchun, bu xodimni bo'shatishimiz kerak desa, HR uni advokati sifatida to'xtatib, yoki nimaga bo'shatishimiz kerak, nima sababdan bo'shatishimiz kerak, ya'ni bu ham o'sha bo'limni boshlig'i bu narsani suiiste'mol qilmayaptimi? Hamma narsa, ya'ni qonun bo'yicha bo'yaptimi, yo'qmi? O'sha narsani nazorat qilib, qonun bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, demak, bo'shatishga HR bo'limi ham rozi bo'ladi, yordam beradi. Va uni teskarisi aytganimizdek, bu qonundan bo'lmayotgan bo'lsa, balki o'sha bo'lim boshlig'ini o'zini shaxsiy bir adovati yoki bir xohishi tufayli bo'shatmoqchi bo'lsa, kimdir HR bo'limi u narsani to'xtatib qolishga ham haqli bo'ladi. O'zingiz nechta xodimni bo'shatgansiz? Endi men HR sifatida ishlayotganimda ba'zi xodimlarni bo'shatishga men o'zim ham sababchi bo'lganman. Hozir endi o'zimizning boshqa yo'nalishlarimiz ham bor. Men endi biznes rahbari sifatida ba'zi paytda bo'shatishga to'g'ri keladi. Sabablimi yoki sababsizmi? Yo, albatta sababli bo'ladi. Sababsiz hech narsa bo'lishi mumkin emas. Endi qadriyatlarga asoslangan deganda biz ko'proq o'sha qadriyatlarga asoslanish bo'yicha, ya'ni menejmentni ham, liderlikni ham o'tamiz. Albatta hamma narsa sababli bo'lishi kerak. Nimaga? Chunki rahbarni bo'yniga qo'yiladigan juda katta mas'uliyat bor. Siz rahbar sifatida biror bir narsani noto'g'ri hukm chiqaradigan bo'lsangiz, noto'g'ri qaror qabul qiladigan bo'lsangiz, ertaga bu insonlar uchun ham siz javob berishingiz kerak, sizning bo'yningizdagi mas'uliyat. O'shaning uchun iloji boricha hamma narsa asoslangan bo'lishi kerak. Endi savol tug'iladi, asoslangan nima degani desa, bu albatta ichki qoidaga binoan bo'lishi kerak. Endi afsuski, ko'p kompaniyalarda ichki qoidaning o'zi yo'q. Ichki qoida bo'lmagandan keyin rahbar kimnidir yomon ko'rsa yoki kimnidir bo'shatmoqchi bo'lsa, bemalol bo'shatishi mumkin. Ya'ni bu xodimlarga nisbatan ularning haqqini haqqiga kirish yoki ularga misol uchun zulm qilib qo'yish ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun bizning maslahatimiz, avvalambor kompaniyada ichki qoidalar, ichki qonunlar bo'lsa, o'sha bo'yicha keyin biror bir hukm chiqarish yoki biror bir jazolash, jarimaga tortish oson bo'ladi va obyektiv bo'ladi. Savolimga javob bermadingiz. Savolingiz qancha odam bo'shatganimiz. Endi men uni nima qilmaganman, hisobini olmaganman, balki 10 tadir, 15 tadir. Shunaqa. Xo'p, keyingi savolimiz, HR menejmentining ish faoliyatida qiladigan eng katta xatolari va ularni qay tartibda to'g'irlash yoki yo'q qilish mumkin? Men o'zim o'ylayman, eng katta xatolardan biri bu o'sha ichki nizomlarni, qoidalarni yo'qligi. Chunki bu HR bo'limi asosiy vazifalaridan biri ichki nizomlarni, qoidalarni bo'lishi. Ichki nizom bo'lmagandan keyin hamma o'zicha talqin qiladi va o'zicha ishlaydi. Bu yerda HR menejeri ham va o'sha bo'limni boshqa rahbarlari ham suiiste'mol qilishi mumkin. Agar qoida bo'lsa,
har bitta xodim o'sha qoida bo'yicha o'zining haqqini talab qilishi mumkin, etishi mumkin. Sizlar meni jazolamoqchisizlar yoki sizlar meni jarimaga tortmoqchisizlar, lekin men qoida bo'yicha, misol uchun qoidani buzmadim yoki bo'lmasa ichki nizomlarda bunaqa ko'rsatilgan, men bu shartlariga binoan men misol uchun qaysi turam qoidalarni buzishga majbur bo'ldim, lekin bu meni o'zimni, ya'ni xodim o'zini haqqini talab qila oladi. Ya'ni xatolardan biri shu ichki nizomlarni va ichki qoidalarni yo'qligi. İkincisi, xatolardan biri bu HR bo'limini yoki HR menejerlarni insonlardan, ya'ni xodimlardan uzoq bo'lib qolishi. Biz bilamizki, HR bo'limi to'g'ri ishlashi uchun HR bo'limi xodimlar bilan rahbariyat orasida ko'prik bo'lishi kerak. Ya'ni kerak bo'lganda xodimlarni nimasini xohishini inobatga olish kerak, kerak bo'lganda rahbariyatni. Endi HR bo'limi faqatgina rahbariyatni, ya'ni xohishini inobatga olib ish qiladigan bo'lsa, bu ishchilarni xohishi yerda qoldi degan, ya'ni xohishi inobatga olinmadi bo'lib qoladi. Ya'ni HR to'g'ri balansni ushlash kerak. Endi HR ikkinchi tarafdan faqatgina xodimlarni tarafiga yon bo'lsa degan bo'lsa, bu ham bizani ilgari profsoyuzlar bo'lgan katta kompaniyalarda, davlat tashkilotlarida profsoyuz deydi. U faqatgina xodimlarni, ya'ni xohishini inobatga olib ishlaydigan tashkilot. Ya'ni rahbarlarga ham bunaqa HR kerak emas bo'lib qoladi. Faqatgina xodimlarning tarafiga tushursa, shuning uchun HR obyektiv ravishda, demak, xodimlarni ham xohishini inobatga oladi va rahbariyatni xohishini inobatga olgan holatda eng to'g'ri nuqtani topib ishlash kerak bo'ladi. O'sha savolingizga javob, xatolardan biri xodimlardan uzoq bo'lib qolish. Ya'ni faqatgina rahbariyatni xohishini inobatga olib ishlash bu HR qiladigan xatolardan biri hisoblanadi. Rahmat. Yana bitta savol tug'ildi o'zimda. Hozir O'zbekistonda HR bo'yicha eng professionallar nechta deb o'ylaysiz? O'zingizni ham hisoblagan holda. Ha, endi men o'zimni ham eng yaxshi professional deb hisoblamayman. Lekin HR sohasida ishlaydigan, HR sohasini yaxshi biladigan mutaxassislar men o'ylayman juda kam, ya'ni qo'lda sanoqli desa bo'ladi. Endi bular ham kim desangiz, asosan chet el kompaniyalarini chet el tashkilotlarini, ko'sha katta bizneslarini HR menejerlari, HR direktorlari bo'lishi mumkin. Ular ham kim desangiz, ba'zi holatlarda ular chetdan kelgan ekspertlar bo'lishi mumkin. Ba'zi holatlarda o'zimizni O'zbekiston fuqarolari, lekin chet mamlakatlarda o'qigan, chet kompaniyalarda ishlagan, faoliyat olib borgan va HRni haqiqatda ya'ni asosli yaxshi o'rganib, shu sohada yaxshi tajribaga ega bo'lgan insonlar deb o'ylayman. Endi unaqalar juda ham kam va asosan o'sha chet el kompaniyalarini HR bo'limlari deb o'ylayman. O'zingizga raqobatdosh kim deb o'ylaysiz O'zbekistonda HR bo'yicha? Men o'zimga raqobatdosh deb o'ylamayman hech kimni. Bu yerda HR sohasi hozir juda yangi soha va aytganimizdek, bu sohada faoliyat olib borayotgan mutaxassislar juda ham kam va undan tashqari u mutaxassislarning ichida chiqib qo'shimcha, ya'ni trening o'tayotgan, qo'shimcha konsalting qilayotgan odamlar undan ham kam. Shuning uchun bu yerda kimdir bu soha bilan shug'ullanayotgan bo'lsa ham men konkurent deb hisoblamayman. Uni teskarisi, balki O'zbekistonda shu sohani rivojiga hissa qo'shayotgan insonlar va bu narsa juda ham kerak deb o'ylayman O'zbekiston uchun. Xodimlar miqdoriga qarab HR rahbari tayinlanadi. Men o'zim o'qidim. Bitta korxonada 60 ta xodim ishlasa, o'shandan keyin HR rahbari tayinlanishi mumkin ekan. Bitta korxona ochildi, unda 2-3 ta xodim. Unda menimcha yo'q, shundaymi? Albatta, o'zimni olib qarasangiz, aniq bir standart yo'q. Masalan, chunki shuncha xodim bo'lganda ekan, albatta shuncha xodimga bitta HR bo'lish kerak degan narsa yo'q. Lekin chet el tajribasi bo'yicha, statistika bo'yicha katta kompaniyalarda hamma narsa tizimlashgan, yo'lga qo'yilgan, shu HR asosiy funksiyalari tizimlashgan ravishda amalga oshirilganligi uchun ularda 100 ta odamga bitta HR hisoblanadi. 100 ta odamga bitta HR hisoblashadi. Nimaga? Chunki hamma narsa tizimlashgan, yo'lga qo'yilgan. U chunki o'zi bitta odam olib 100 ta odam ishini qila olmaydi, 100 ta odam bilan shug'ullana olmaydi, lekin u tizimlashgan ravishda bo'lgandan keyin u narsa osonlashadi. Birinchisi, ikkinchisi, hozir misol uchun 2 ta odamli kompaniyada ham HR kerakmi? Yo'q, HR kerak emas albatta. U 2 ta odamga qo'shimcha bitta odam olmaysiz, lekin HR funksiyalari baribir amalga oshirilishi kerak bo'ladi. Endi u narsani ko'pincha biznes rahbarini o'zi qiladi. Misol uchun oylikni chiqarish, KPI qo'yish, ichki nizomlarni yozish,
xodimlar bilan ishlash bilan motivatsiyasini oshirish, kerak bo'lganda kerakli treninglarni ta'minlab berish, bu HR rahbari qiladi bu narsa, to'g'ri biznes rahbari qiladi bu narsani. Lekin biznes kattalashgan sari, ya'ni HR rahbari, biznes rahbari bu narsani qila olmagandan keyin HR bilan shug'ullanadigan bir odamni tayinlash kerak, ishga olish kerak bo'ladi. Ba'zi holatlarda bu narsani ba'zi boshqa xodimlarga topshiriladi. Ishga olishi kimdir, misol uchun ofis menejeriga berishi mumkin, e'lon qilishlarni, oyliklarni chiqarishi buxgalteriya bo'limiga berishi mumkin. KPI'larni misol uchun rahbarlarning o'ziga berishi mumkin, sizlar o'zingizlar chiqarasizlar KPI'ni deb. Va hokazo. Nazoratni rahbarning o'zi qilishi mumkin. Lekin biznes kattalashgan sari bu narsaga boshqa odamlarning vaqti yetmaganligidan, demak, HR bilan shug'ullanadigan odam oldi. Jobo Consulting agentligi va platformasi biznesmenlarga malakali xodimlar topib berish bilan shug'ullanadi va shu bilan birga u yerda e'lonlarni kuchaytirish xizmati mavjud. Xo'sh, bunday recruiting kompaniyalar O'zbekistonga nima uchun kerak? Fikringizni bildirsangiz. Hozir aytib o'tganimizdek, ko'p kompaniyalar men o'ylayman, o'zining vaqtini, pulini tejash uchun mana oddiy misol recruiting bilan shug'ullanib, har qayolada e'lon berib, topilgan kandidat ularga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Va bu keyinchalik bu xodim misol uchun bu kompaniyada ishga kelgandan keyin ko'p yillar qoladimi, qolmaydimi? Hammasi juda ham katta, ya'ni bu savol ostida. Shuning uchun misol uchun Jobo'ga o'xshagan recruiting bilan shug'ullanadigan tashkilotlar, bizneslarga qaraydigan bo'lsangiz, bular ko'p kompaniyalarga juda ham yaxshi foyda keltiradi. Ya'ni to'g'ri xodimni tez topish va arzon topish tufayli. Nimaga? Chunki sizlarda katta baza bor. Juda ham ko'p ish qidirayotgan odamlar murojaat qilishadi, sizlarda tayyor baza bo'ladi. O'sha bazadan misol uchun sizlar topishingiz tez bo'ladi va oson bo'ladi, arzonga tushadi. Va yana yaxshi tarafi bu narsani sizlar misol uchun ishga topshirgan yoki bazalardagi shunday xodimni olib bermasdan nima qilasizlar? Birinchi bor o'zingizlar suhbatingizdan o'tkazasizlar. Bu suhbatdan o'tkazish jarayoni kompaniyalarning juda ham ko'p vaqtini tejab qoladi. Men agar ishga olmoqchi bo'lsam, 10 ta odamni suhbat qilgandan ko'ra siz 10 ta odamni suhbat qilib, menga eng ulardan yaxshilarini saralab, 3 tasini nomzod. 3 tasini bersangiz, men nima qilaman? Faqatgina 3 tasiga vaqt ajrataman. 10 tasiga vaqt ajratmayman. O'sha eng yaxshi 3 tasini olib kelgandan keyin ularning ichida men eng yaxshi bittasini tanlab olishim mumkin. Ya'ni men aytganimdek, meni vaqtim ham tejaydi va to'g'ri xodim topishga menga yordam beradi. Chunki ko'p murojaatlar bo'ladi. Aytishadiki, mana O'zbekistonda olib qaraydigan bo'lsangiz, bitta qarashda juda ham ko'p odam bor, juda ham ko'p odam topish oson, ish kuchi juda ham nima, hali arzon deb tushuniladi. Lekin haqiqatda biznesni boshlab o'sha xodimni topaman desiz, juda ham topish qiyin. Nima soha bo'lishidan qat'iy nazar. O'shanga men o'ylayman, bu sizlardagi recruiting bilan shug'ullanadigan agentstvlar juda ham muhim va bizneslarni aytganimizdek vaqtini, pulini tejashga yordam beradi va to'g'ri xodim topishga yordam beradi. Ya'ni undan tashqari hozir juda ham bu narsaga talab katta. Ya'ni consulting xizmatlarini ko'rsatish bizneslarda o'sha HR funksiyasini tizimlashtirish, yo'lga qo'yishda va kerak bo'lsa to'g'ri HR xodimni topib berishda sizlar yordam berasizlar va u narsa men o'ylayman juda ham muhim va bizneslarga yaxshi qiymat keltiradigan xizmat deb o'ylayman. Yuqorida savollarimizga javob berish tarzida recruiting haqida ma'lumot berib o'tdingiz. Shuni tomoshabinlarga hozir tushuntirib bera olasizmi? Recruiting nima u? Recruiting degani asosan o'sha ishga olish, xodimlarni to'g'ri xodimni topib, sizni kompaniyangizni oldiga qo'ygan o'sha maqsadlarini erishishda lavozim yo'riqnomasiga to'g'ri keladigan, talablariga javob beradigan xodimni topib ishga olish recruitment deydi. Rekrutmentni endi o'zini jarayonlari juda ko'p. Eng birinchisi ichki jarayondan boshlanadi, ya'ni qanaqadir bir vakansiya bo'lsa, vakansiya ochilsa, bu ishga olishda bu ishga lavozim yo'riqnomasi bormi yo'qmi? Chunki ishga olishda eng muhim narsalardan biri bu lavozim yo'riqnomasini borligi. Lavozim yo'riqnomasida o'zi nima bo'ladi desangiz, o'sha lavozimni nomi, kim bu? Misol uchun HR, marketolog, buxgalter deydi. Va bu ishda bu vazifani bajarishda nima asosiy mas'uliyatlar, ishi nima, ya'ni vazifalari nimadan iborat? Bu ishni bajarishda ular yoziladi. Undan keyin bu vazifalarni to'g'ri, a'lo darajada bajarish uchun
qanaqa talablar qo'yiladi? Qanaqa misol uchun oliy ma'lumotli bo'lish kerakmi, diplomi bo'lish kerakmi, necha yillik tajribaga ega bo'lish kerak, qanaqa tillarni bilish kerak, kompyuterda ishlash saviyasi qanaqa bo'lish kerak, qanaqa programmalarni bilish kerak, ya'ni hammasi lavozim yo'riqnomasida yoziladi. Bu hujjat sizga, demak, to'g'ri odamni topishga yordam beradi. Shu hujjat asosida, demak, siz nima qilasiz? Xodim qidirib topasiz. Bu ichki birinchi jarayon lavozim yo'riqnomasi bo'lgandan keyin siz nima qilasiz? Bu lavozim yo'riqnomasidan kelib chiqqan holatda e'lon berasiz. E'lon berishda ham o'ziga yarasha nimalari bor? Tartiblari. Tartiblar, ya'ni qaysi manbadan mutaxassis topish sizga osonroq? Siz qidirayotgan mutaxassis qaysi manbalarda bo'ladi? Qayerdan topish osonroq ularni va qayerdan to'g'ri odamni arzon va tez topa olasiz? O'sha narsaga qaraladi. Keyin ishga kelgandan keyin, misol uchun e'lon berdingiz, e'londan bir nechta odam qiziqish bildirib sizga, misol uchun o'zining rezyumesini yubordi. Endi ikkinchi jarayon boshlanadi, ya'ni ishga qabul qilish jarayoni. Bu yerda nimaga qaraymiz desiz, ba'zi kompaniyalar rezyume asosida saralashadi. Ba'zi kompaniyalarda o'zining ichki job application deydi, ya'ni ichki tartib intizomlari bo'ladi, to'g'rimi? Ha, ichki nimasi bo'ladi, ya'ni anketasi bo'ladi. Ha, anketa. O'sha anketani ishga topshirayotgan xodimlarga beriladi, shu anketa asosida menga javob bering deydi. Ya'ni farqi nimada desiz, rezyumeni bilan, ya'ni anketaning farqi nimada desiz? Rezyumeda standart rezyume nimasi yo'q, standarti yo'q. Bir xil odam bitta bet rezyume yozishi mumkin. Bir xil odam 3 bet, 4 bet rezyume yozishi mumkin. Bir xil odam misol uchun qatlada ishlagan, nima qilganini yozishi mumkin. Ba'zi odam u narsaga ko'proq e'tibor bermay, ko'proq qatta o'qiganini yozishi mumkin. Ya'ni sizga ichki anketani nima foydasi bor desiz, siz o'zingiz xohlagan savollarni bu yerda yozishingiz mumkin va kelayotgan o'sha ishga topshirgan nomzodlardan to'g'ri savollar asosida javoblarni ko'rib saralashga sizga yordam beradi. Ya'ni birinchi etapi, demak, o'sha anketa yoki rezyume orqali saralash. Ikkinchi etapi, demak, ko'pincha suhbat o'tkaziladi. Suhbatda o'sha sizga bu odamni qadriyatlari to'g'ri keladimi? Nima ishlar qilgan, nima natijalar ko'rsatgan ilgari? Bu odamni umuman kuchli taraflari, zaif taraflari nimadan iborat? Bu narsani aniqlashingiz mumkin. Endi savol tug'iladi, hamma ishga ham faqatgina intervyu orqali qabul qilish mumkinmi desiz? Buni ilojsiz. Nimaga? Chunki ba'zi texnikiy bo'lgan ishlarga, misol uchun moliyachini siz ishga olmoqchi bo'lsangiz, uni faqatgina intervyu orqali hamma qobiliyatini bila olmaysiz. Ya'ni именно moliyaga asoslangan qobiliyatlar qanaqa? Suhbat baribir boshqacha, shundaymi? Yuzma-yuz yaxshi, lekin hamma qobiliyatini suhbat orqali bila olmaysiz. Shuning uchun moliyachiga, misol uchun o'sha moliyaga tegishli bo'lgan keyslarni berishingiz mumkin. Shu narsani menga yechib bering, shu narsani menga javobini chiqarib bering. Ya'ni topshirgan ishiga qarab turib siz uni nima qilasiz? O'shanga yarasha testlar berasiz, keyslar berasiz. O'sha asosida keyin uni ishga olish mumkin bo'ladi. Ya'ni recruitment deganda qisqacha shu to'g'ri xodimni topib, to'g'ri filtrlar, testlar orqali u xodimni, misol uchun, ishga qabul qilish recruitment. Rekrutingning eng og'riqli nuqtasi nima deb o'ylaysiz? Tizimlangan HR managementda bunga qanday yechim topa oladi? Endi og'riqli nuqtasi, hali aytganimizdek, har bir inson har xil. Mingsiz harakat qilib testlardan o'tkazishingiz mumkin, suhbatdan o'tkazishingiz mumkin, lekin baribir ham u inson suhbatda chiroyli gapirgan bilan haqiqatda hayotda bu narsani bajara oladimi, qo'lidan keladimi, yo'qmi? Birinchisi muammosi, ikkinchisi bu odam misol uchun ishga kelgandan keyin juda ham yaxshi ish qilishi mumkin, lekin qadriyatlari tarafdan yaxshi bo'lmasligi mumkin, sizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Va bu inson misol uchun yaxshi ishlagani bilan ikkinchi tarafdan, yana boshqa tarafi, zaif tarafi, misol uchun boshqa xodimlar bilan til topa olmasligi mumkin, chiqisha olmasligi mumkin. Ya'ni savol tug'iladi, bunaqa holatda nima qilish kerak? Chunki xodimni ishini yaxshi qilgani juda muhim, lekin bu asosiy va faqatgina bitta ko'rsatkich emas. Xodimni boshqa xodimlar bilan ham yaxshi ishlashi, til topishi va kompaniyada, misol uchun, qadriyatlar, kompaniyaning qadriyatlariga bu odamning qadriyatlari to'g'ri kelishi muhim narsa. Shuning uchun bu narsaga, ya'ni hamma taraflama bizaga to'g'ri keladimi yo'qmi, bu narsani bilishimizgina muammoroq. Endi bu narsani qanaqa bilamiz desiz, ko'p kompaniyalar nima qilishadi? Yangi xodimni ishga qabul qilayotganda xodimlarga sinov muddati berishadi. Ya'ni 1 oy, 3 oy sinov muddati beriladi. Ana shu sinov muddatda xodim o'zini qanaqa ko'rsatishi, qolganlar bilan qanaqa muloqotda bo'lishi, qadriyatlari
ya'ni ko'pmi kammi bilib olishingiz mumkin. O'sha asosida keyin bu xodimni yo'q qoldirasiz kompaniyangizda yoki bo'lmasa xayrlashib boshqa xodimni topishingizga to'g'ri keladi. Bitta savol tug'ilib qoldi, bu o'zim uchun ham qiziq. Hozir faqat o'sha yetuk mutaxassislar haqida gapiryapmiz, professionallar haqida gapiryapmiz. Lekin qarangki, jamiyatimizda imkoniyat cheklangan yoshlar ham bor. Bitta qo'l ishlamagan yoki nogiron bo'lib o'tirgan yoshlar ham bor, lekin juda ham iqtidorli har tomonlama. Ular HR rahbarlar bo'la oladimi? Bularga biznesmenlar qanday qaraydi? Endi albatta, bu imkoniyati cheklangan insonlarga ham, kompaniyalar ham, davlat ham hamma imkoniyatlarni yaratish kerak, ya'ni bular ham sog'lom insonlar kabi chiqib ishlash uchun, o'zini potensialini ko'rsatish uchun chet mamlakatlarda, ayniqsa Amerikada bu narsaga juda qattiq yaxshi qaraladi. Kompaniyalarga shunaqa talablar ham qo'yilganki, qaysidir ham qismi xodimlarni qanchadir ham aytaylik 5%, 10% shunaqa imkoniyati cheklangan insonlar bo'lish kerak degan talablar ham bor. Yoki bo'lmasa shunaqa imtiyozlar beriladiki, imkoniyati cheklangan xodimlar ishga qabul qilinsa, bu xodimlar ham bu kompaniyaga qanaqadir soliqdan va boshqa chegirmalar va imtiyozlar beriladi. Nimaga? Chunki o'sha imkoniyati cheklangan insonlar ham jamiyatga qo'shilsin, qolgan sog'lom insonlar kabi kompaniyada ishlasin. Endi bu odamlar HR bo'la oladimi? Albatta bo'lishi mumkin. Aytganimizdek, faqatgina insonlar bilan to'g'ri muomala qila oladigan, insonlarning misol uchun dardini eshita oladigan, insonlar bilan to'g'ri til topib, ularni misol uchun ruhlantira oladigan insonlar bilan kirishimli bo'lsa, shunaqa qobiliyatlar bilan HR bo'lish mumkin albatta. Qanday omillar xodimlarning ishdan bo'shashishiga sabab bo'la oladi? Misollar keltira olasizmi? Endi ishchilarni xodimlarni bo'shashiga bu statistika bo'yicha bu aytishadiki, xodimlar deydi kompaniya deb keladi ishga va rahbar deb ishdan ketadi deydi. Nima uchun bunaqa? Ya'ni ishdan ketadiganlarni so'rovnoma o'tkazishganda chet mamlakatlarda ham 80% odam o'zini rahbaridan noligan holatda shu rahbari sababli ishdan ketar ekan. Xodim bekorga rahbardan nolimaydi-ku, qandaydir sabablar bo'lishi mumkin. Endi buni sabablari har xil bo'lishi mumkin. Misol uchun rahbari bunga har xil sabab bo'lishi mumkin. Rahbari misol uchun xodimga qo'yadigan rejalari, qo'yadigan misol uchun maqsadlari juda ham baland bo'lishi mumkin. Va bu xodimni ishni boshlamasdan oldin ruhiyatini, motivatsiyasini tushirib qo'yishi mumkin. Baribir bu narsaga erisha olmayman deyishi mumkin. Ya'ni bitta sabablardan biri. Ikkinchi sabablardan biri bu hamma rahbarlarga tegishli bo'lgan narsa, xodimlarni qilgan ishini to'g'ri tan olinmasligi, ya'ni rag'batlantirilmasligi, o'sha narsani e'tirof etilmasligi. Ya'ni insonlarni psixologiyasi shunaqa ishlarkanki, biz o'ylaymiz, misol uchun qancha ko'p pul bersa, inson shuncha yaxshi motivatsiyasi oshadi deydi. To'g'ri, pul bu yaxshi motivatsiya, lekin har doim ham odamni motivatsiyasini yuqori cho'qqida ushlab turadigan omil bo'la olmaydi pul. Nima yordam berishi mumkin desa, puldan ham tashqari shu qilgan ishini e'tirof etishi. Misol uchun oddiy tilda hayzuram xodimga, san juda yaxshi ishlading, baraka topgin, san bizani kompaniyamizda ishlaganingdan men juda ham xursandman, qani edi hamma ham sandek ishlasaydi deb misol uchun ruhiyatini ko'tarib qo'yishi, e'tirof etishi bu xodimni juda ham motivatsiyasini oshirib, yanada yaxshi ishlashiga, yanada ishini sevib qilishiga bir sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha ketishini sabablardan nima desa, rahbarlarni o'sha qilgan ishini e'tirof etmasligi, ya'ni o'sha narsani qadriga yetmasligi hisoblanadi. Va boshqa sabablar ham bo'lishi mumkin. Misol uchun qadriga yetmadi deganda diskriminatsiya qilishi bo'lishi mumkin, yoki qo'pol muomala bo'lishi mumkin, yoki yon atrofdagilarga berilayotgan oylikni bu odamga ham ya'ni berilmaganligi bo'lishi mumkin. Chunki biz bilamizki, insonlar bu narsa ham isbotlangan fanda olayotgan, ya'ni qilayotgan mehnatini va olayotgan oyligini yon atrof bilan doim solishtirib turadi. Vaholanki, olayotgan oyligi o'ziga yetarli bo'lsa ham, olayotgandan xursand bo'lsa ham, lekin yon atrofdagilar xuddi shu ishni qilib ko'proq oylik olayotgan bo'lsa, bu odamda sразу demotivatsiya boshlanadi. Ya'ni motivatsiyasi tushadi. Vaholanki, olayotgan oyligi o'ziga yetarli yaxshi oylik bo'lsa ham. Chunki odam hisoblaganda, yon atrof bilan solishtirganda aytadiki, demak, menga nisbatan deydi haqsizlik bo'lyapti deydi.
o'sha narsa bu odamni motivatsiyasini tushirishi mumkin va ishdan ketishiga bir sabab bo'lib qolishi mumkin. Aha. Rahbar xodimning ichki muammosini bilish qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Rahbar odam albatta xodimlarini hamma muammosini bilish kerak. Ichki muammo deganda demak u bo'lishi mumkin o'zini oilaviy, shaxsiy hayotidagi muammosi bo'lishi mumkin. Albatta xodim rahbar etishi mumkin. Mani nima ishim bor? Bu o'zining shaxsiy hayoti deyishi mumkin. Lekin shaxsiy hayotidagi muammolar albatta bu odamni xodimni ishxonada qiladigan ishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bir odam misol uchun oilasida muammosi bo'lsa, aytaylik farzandi kasal yoki ota-onasi kasal va unga misol uchun balki qanaqadir yordam kerakdir, nimadir qanaqadir bir ko'mak kerak bo'lishi mumkin. Endi bu odam doim o'sha narsani o'ylagandan keyin yo o'sha muammosiga hal, muammosiga yechim topa olmagandan keyin nima qiladi? Kelib ishxonasida ishlayotganda motivatsiyasi bo'lmaydi. O'zi nima ruhiyati past bo'ladi, qilgan ishini misol uchun natijasi yaxshi bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun men o'ylayman, rahbar odam albatta xodimlarini ichki muammosini ham bilish kerak, nimadan muammo bo'yapti. Oilaviy muammosi bo'lishi mumkin. O'sha narsaga bu rahbar yordam bersa, o'shani yechishga qanaqadir bir ko'maklashsa, bu xodimni kompaniyaga bo'lgan muhabbati, kompaniyaga bo'lgan ishtiyoqi yanada oshadi, bu yanada mehr bilan ishlaydi. Shuning uchun rahbar odam o'zini xodimlarida nima bo'yotganini bilib turish kerak. Lekin yana bir tomoni bor. Bitta korxonada 1000 ishchi bo'lsa, rahbar bitta bo'lsa. Ha, endi misol uchun kompaniyaga qaraydigan bo'lsangiz, albatta menimcha unaqa kompaniya bo'lmaydi, ya'ni bitta rahbar bo'lib turib, hamma 1000 xodim bo'lish degani emas. Albatta kompaniyaning rahbari bitta, lekin uni misol uchun bo'lim rahbarlari bor. Bo'limlarga bo'lingandan keyin har bitta bo'limda 10-15 ta ishchi bo'lishi mumkin va 10-15 ta ishchini bitta nimasi bor, rahbar bo'ladi. Demak, o'sha rahbar professionalda o'sha o'zini qo'l ostidagi ishchilar bilan ya'ni yaqindan ishlash kerak va ularning muammosini bilib turish kerak. Kompaniya, ya'ni biznes tepasida turgan eng katta rahbar ham mana albatta muammosini hal qila olmaydi, hammaning muammosini bila olmaydi, lekin o'sha pastda pastki tabaqadagi menejerlar ya'ni xodimlar bilan to'g'ridan to'g'ri ishlash kerak bo'ladi. Rahmat. Hozirgi kunda HR mutaxassislari yo'l qo'yadigan xatolar. Umuman shu faoliyatingiz davomida qanday xatoga yo'l qo'ygansiz o'zingiz ham? Endi aytganimizdek, HR mutaxassislari xodimlar bilan to'g'ridan to'g'ri ishlashi, xodimlar bilan yaxshi til topishi, xodimlarni ishonchiga kirishi bilan olish kerak. Ba'zi holatlarda misol uchun ichki qoidalar ham bo'lishi mumkin. Ichki avvalambor o'zi ichki qoidani yo'qligi katta xato. Ichki qoida bo'lsa ham kimdir o'sha qoidani buzadigan bo'lsa yoki kimdir o'sha qoidaga 100% bo'ysunolmaydigan bo'lsa, HR xodim o'ylayman sababini bilish kerak. Nima uchun? Hali aytganimizdek, o'zining shaxsiy hayotida muammolari bo'lishi mumkin. Qandaydir bir o'zini hayotidagi muammolari bu ishiga ta'sir qilayotgan bo'lishi mumkin. O'sha narsani o'rgangan holatda balki u xodimga aytaylik farzandi agar kasal bo'ladigan bo'lsa, kechki qovatda nimaga ertalab misol uchun doktorga olib borish kerak. Endi HR menejeri, HR bo'limi yoki o'zini rahbari bu narsadan xabarsiz bo'lsa, bu xodimni har kuni kechki qovatgan xodimdek ko'rishligi mumkin, lekin vaholanki bu sababli kechki qovatgan bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha narsalarni o'rgangan holatda xodimlar bilan yaqindan ishlab, ularni muammosini yaqindan o'rganib bilib qilgan to'g'ri bo'ladi. Xodimlar o'rtasidagi muammolar eng global xatoni hozir ko'rdi. Ya'ni xatolardan yana biri aytganimizdek, muammolar yuzaga keladi kompaniyada, o'sha muammo hal qilinadi, yana ketiladi. To'g'ri yo'li qanaqa bo'lish kerak? Biror bir muammo chiqdimi, bu muammoga qarshi bizda qanaqa yechim bor? Ichki nizomimiz, ichki qoidamiz nima deydi bu muammoni yechishga? Misol uchun aytaylik, ikkita xodim bir-biri bilan talashdi va bir-biri bilan misol uchun bir-birini xafa qildi, baqirishdi, so'kishdi. Endi misol uchun HR xodim bu narsaga yechim topish kerak. Keldi, ikkita xodim orasiga tushdi, bir-biri bilan misol uchun tinchlantirdi, yarashtirdi va ikkita xodim ya'ni yo'lini topdi, ketdi. Endi bu to'g'ri yondashuvmi, tizimlashgan yondashuvmi? Yo'q. Har gal HR kelib, misol uchun uni sababini o'rganib, u bilan misol uchun yarashtirib, uni nimaga o'shaqa chiqqanini va hokazo o'rganib bittadan qilish mumkin, lekin bu juda ham qimmatga tushadi, juda ham ko'p vaqt talab qiladi. Nima qilish mumkin?
o'sha narsa ichki nizomda bo'lmasa, ichki nizom yoziladi. Bizani misol uchun ishchilarimiz, ya'ni o'shunaqa muammolar, ishchilar orasida nizolar chiqmasligi uchun ichki qoida qilamiz. İçki qoida qanaqa? Misol uchun siz bilan biz bitta kompaniyada ishlaydigan bo'lsak, nimadandir nizo chiqdi, men sizga baqirsam yoki siz menga baqirsangiz, ichki nizo aytadiki, u senga baqirsa ham sen baqirmaginda kelib HR ga murojaat qilgin deydi misol uchun. Siz menga misol uchun qo'pol muomala qildingiz, men boraman HR ga aytaman. Yoki men sizga qo'pol muomala qildim, siz menga qaytarmaysiz, borib HR ga aytasiz. Nima qildi? HR bitta muammodan keyin o'sha narsani javobini nima qildi? Ichki qoidaga yozib qo'ydi, standartlashtirdi bu narsa. Keyin safar o'sha narsa chiqmaydi endi. Nizo chiqmaydi, hech kim ishchilar bir-biri bilan baqirishmaydi. Va u qoidani ichiga yozib qo'yasiz. Agar deysiz, siz misol uchun HR ga murojaat qilmadingizda, kelib siz menga baqirdingiz, men sizga baqirdim, orada nizo chiqdi. HR aytishi mumkinki, bu ikkala xodim ham ishdan bo'shatiladi deyishi mumkin misol uchun. Ya'ni shu narsani jiddiyligini bilgan holatda xodimlar nima qiladi? Keyingi safar men sizga baqirmayman, siz menga, men sizga baqirsam ham siz borasiz deb murojaat qilasiz HR ga. Oramizda hal qilinglar deysiz, mana qanday muammo chiqdi deysiz. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, biror bir muammo chiqdimi, o'sha narsani tizimli ravishda hal qilish uchun ichki qoida, standart operatsion protseduralar bo'lishi kerak. Ya'ni HRlar qiladigan xatolardan biri shu bo'lishi mumkin. Yana nima xato bo'ladi desangiz, hali aytganimizdek, demak, faqatgina rahbariyatni xohishini inobatga olib ishlash, ishchilardan uzoqlashib qolish, bu ham bir xatolardan biri. Va yana xatolardan biri bo'lishi mumkin, bu o'zini misol uchun ustida ishlashi kerak HR xodimlar ham. Nimaga? Chunki hozirgi zamonda HRlar qiladigan ishi va HRlar qanaqa qilib to'g'ri qilishi, samarali qilishi, ya'ni kundan-kunga o'zgarib boryapti. Bu narsani, ya'ni o'zini ishini yaxshi o'rganib va hayotida tatbiq qilib yurishi bu juda muhim narsa. O'zim bunga qiziqdim. Meni HR rahbari chiqadi o'kin. Albatta, hammadan HR rahbar chiqishi mumkin, aytganimizdek. Odam xodimlar bilan yaxshi ishla olsa, til topa olsa, xodimlarni, ya'ni xodim deganda o'sha ishchilar bilan ichiga kirib, ularni ishonchini oqlay olsa, albatta rahbariyatda ishonchini oqlay olish kerak. Shunaqa holatda HR menimcha qiyin soha emas HR ishlashi, faqatgina bu yerda rostgo'y bo'lishi, odamlarni ishonchini oqlay olish deganda albatta inson rostgo'y bo'lsa, so'zini ustida tursa, xodimlarga biror bir narsani va'da qilgandan keyin o'sha narsani bajarilishini ta'minlasa, ba'zi holatlarda bo'ladi, ya'ni kompaniyalarda rahbar aytadiki, kompaniya rahbari, mana shunaqa natijalarga chiqsak, hammaga bonus beramiz, misol uchun. O'shanaqa natijaga chiqqandan keyin rahbar fikri o'zgarib qolishi mumkin. Yo deydi, hozir o'z xarajatlarimiz ko'payibdi, bunaqa edi. Bu har xil sabablar bo'lishi mumkin. Anaqa o'shanaqa holatda HR ham rahbari tarafiga o'tmasdan, ya'ni rahbariyatdan o'sha narsani to'g'ri talab qila olish kerak. Biz va'da berganmiz, biz hozir shu narsani qilmasak, ishchilarni bizga bo'lgan ishonchi yo'qoladi. Biz qanaqadir pulni asrab qolishimiz mumkin, lekin ertaga bu ishchilar hech qachon bizga keyin ishonmaydi. Shuning uchun biz bergan so'zimizni, va'damizni ustidan chiqishimiz kerak deb, kerak bo'lsa rahbariyatni oldiga kirib, rahbariyatni ko'ndira olish kerak to'g'ri qilinadigan ishga. O'shanda albatta ishchilarni ham hurmati oshadi HRga va rahbarlarni ham hurmati oshadi. Misol uchun meni HR bo'yicha hech qanaqa sertifikatim yo'q. Lekin bitta kompaniyaga HR mutaxassisi sifatida meni taklif qilishdi. Qanchalik to'g'ri? Yo'q, menda ham qandaydir sertifikat bo'lishi kerakmi HR bo'yicha? Bu siz ko'rayotgan tomoshabinlarga ham qiziq. HR bo'yicha sertifikat bo'lgani yaxshi. Va qayerdan olish kerak shu sertifikatni? Ha, hozir har xil kurslar bor. Mana biz o'zimiz ham xalqaro standartlarga javob beruvchi HR management kursini tashkil qilyapmiz. Xudo xolasa 6-avgustdan boshlanadi birinchi bu kursimiz. Biz bir marta Samarqandda qildik bu kursni, 6 moduldan iborat. Qanday natijaga erishdingiz? Samarqandda qilganimiz bu birinchi hali pilotni proyekt bo'ldi, tadbirkorlar uchun qildik, biznes egalari uchun juda yaxshi natija bo'ldi. Yaxshi natija deganda qatnashchilar juda ham yaxshi fikr bildirishdi bu kursimizdan. Endi Toshkentda hozir bu narsani 12 moduldan tashkil topgan kurs bo'ladi. Bu yerda o'sha to'g'ri xodim ishga olish, undan oldin kompaniyani missiyasi, qadriyatlari, kompaniyani oldiga qo'yadigan maqsadlarini to'g'ri aniqlab olish, keyin to'g'ri xodimlarni ishga olish, HR rejalashtirish, nechta odamni ishga olish kerak,
ishga olingan xodimlarni qanaq qilib, ya'ni olayotganda qanaq saralash kerak, qanaq filtrlar ishlatish kerak, qanaq to'g'ri intervyu o'tkazish kerak. Bu narsalarning hammasi o'tiladi. Undan keyin ishga olingandan keyin adaptatsiya tizimi qanaqa bo'ladi? Yangi xodim tezda ishga ko'nikib ketishi uchun qanaqa tizim yo'lga qo'yish kerak? Kelgan xodimga hali aytganimizdek to'g'ri maqsadlar qo'yish, KPI rejalar qo'yish, xodimlarga to'g'ri maosh va imtiyozlar tizimini yo'lga qo'yish. Va xodimlarni shaxsiy va professional malakasini oshirish uchun qanaqa treninglar o'tkazish kerak, nimalarga e'tibor berish kerak, shu narsalar o'tiladi. Va undan keyin umuman xodimlarni motivatsiyasini oshirishda nimalarga e'tibor berish kerak, xodimlarni to'g'ri boshqarishda ichki nizomlar, ichki operatsion protseduralar qanaqa yoziladi, o'shalar o'tiladi. Va biz bu narsani ko'proq HR mutaxassislari shu sohada ishlayotgan va HR ni o'rganmoqchi bo'lgan biznes egalari uchun tashkil qildik. Nimaga? Chunki bu kursda o'qib, biz talab qilamiz, borib o'rgangan narsasini hayotda o'zining biznesida tatbiq qilishi, biz nazoratini yaxshi ishlashini nazorat qilamiz. Ta'minlaymiz, xudo xolasa. Demak, o'sha ishtirok etuvchilar, ishtirokchilar bitirgandan so'ng ish bilan ta'minlanadi, qaysidir ma'noda, to'g'rimi? O'zini agar ishi bo'lsa, o'zini ishida tatbiq qiladi. Kimdir shu sohani bilib, ozgina tajribasi bor va men yanada ko'proq o'rganaman deb o'rgansa va yaxshi o'zlashtirganlarga biz taklif qilishimiz mumkin. Chunki menga deyarli har kuni murojaat bo'ladi. Yaxshi HR xodim kerak deb biznes egalaridan. Va biz bu HR mutaxassislarini taklif qilishimiz mumkin. Va o'ylaymanki, yaxshi ish topish hech muammo bo'lmaydi, yaxshi agar HR mutaxassis bo'lsa. HR sohasiga kirib kelayotgan va HR sohasida faoliyat yuritayotgan xodimlarga va tinglovchilarga qanday maslahat berasiz? HR sohasida faoliyat yuritayotgan yoki bu sohaga kirmoqchi bo'lganlarga, hali aytganimizdek, bu sohada o'zgarishlar juda ham ko'p. Bu sohani yaxshi o'zlashtirish uchun yangiliklardan xabardor bo'lish. Misol uchun maosh, umuman imtiyozlar tizimi qanaqa ishlaydi, KPI tizimi qanaqa? Ishga olishda qanaqa jarayonlar ishlatilyapti, qanaqa intervyu o'tkazish kerak? Uni hammasi, ya'ni HR xodimi, HR mutaxassislari doimo yangiliklar xabardor bo'lib turish kerak. Ya'ni o'z ustida ishlashi, yana maslahatimiz xodimlar bilan yaqin bo'lishi, xodimlarning ishonchiga kirishi. Bu sohada umuman HR aytganimizdek faqatgina asosan xodimlar bilan ishlanganligi uchun bu kirishimli bo'lishi, bir yoqadan bosh chiqarishi, bilishi va xodimlarni tinglay olishi, to'g'ri suhbat qila olishi bu juda muhim bo'lgan qobiliyatlar. Shunaqa yo'lda ketilsa, xudo xolisa muvaffaqiyatli HR mutaxassis bo'lishi mumkin. Rahmat intervyuimizga kelib, hamma savollarimizga javob berganingiz uchun yana bir bor rahmat. Rahmat taklif qilganingiz uchun. Sizlarni ham ishlariga rivoj tilaymiz va HR sohasini o'rganmoqchi bo'lgan soha egalariga, biznes egalariga muvaffaqiyat tilaymiz va qiziqqanlarga o'z kurslarimizga ham taklif qilamiz. Kelinglar, o'zingizlarning bilimingizni oshiringlar va xudo xolasa bu albatta sizlarning biznesingizda rivojlanish uchun, biznesingizni o'sish uchun yaxshi sabab va omil bo'ladi. Kursga qatnashmoqchi bo'lganlar qaysidir profilga murojaat qilishga yoki telefon raqamlari bormi, shularni aytib o'rsangiz. Telefon raqamlarimiz bor, 91 kodli 008-0509 va Kozimxon To'rayev profilimiz bor Instagramda va Telegramda. O'sha sahifalarimizda kurs haqida to'liq ma'lumotlar berib boramiz. Rahmat. Sog' bo'linglar.